Bismillahirrahmanirrahim. Tasbih işletişlik hakkında savol beribdiler. Bunu bazılar bid'at deyipti, bazılar caiz deyipti. Bunda hak söz nima? Allah subhanahu wa ta'ala ayette etkendik fe in tenaza'tum fi şeyin furduhu ilallahi ve rasul in kuntum tu'minuna billahi vel yevmil ahir. Nimadaki tortishsanglar Allah rasulüge qaytaringlar, Kur'an sünnetke qaytaringlar degen. Kur'an sünnetke qaytsak biraz joyda tasbih degen bir moslamani, xoh u cho'plardan yasalgan, danaklardan yasalgan tasbih bo'lsin, xoh bu hozirgi zamonaviy elektron tasbihlar bo'lsin, birortasi bularda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida, sahobalar zamonida ishlatilmasdi. Rasulullohdek ko'p zikr qiladigan inson yo'q edi. Istig'for haqida o'zlari aytganlar, va inni lastagfirulloha fil yawmi 70 marra aw aksar. Men bir kunda 70 marta yoki undan ko'p istig'for aytaman deganlar. Demak, shuncha istig'for aytganlar, shuncha zikr qilganlar, sahobalar ham shuncha zikr qilgan, ularni birortasida tasbih bilan qilishardi degan joyi kelmadi. Balki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'lda sanashga targ'ib qilgan joylari keldi. Oqidna bil asobi fa innahunna mas'ulat. Mustantaqat. Rasululloh ayollariga aytganlar, barmoqlaring bilan tasbih saninglar. Chunki ular so'raladi. Ular hali nutq qildiriladi deganlar. Ular nutq qildirilganda, so'ralganda so'zga kirib guvohlik berishligi uchun inson qo'li bilan sanaganligi afzal. Bo'lmasam aslida Rasululloh zamonida ham imkon bor edi. Danaklardan, toshlardan bir narsalarni teshib tasbih qilib yasab olish, lekin shu ishni qilmadi sahobalar. Shuning uchun bu ishni qilinmagani yaxshi. Bid'at deyolmaymiz. Sabab bu ishda ibodat ma'nosi yo'q. Agar kimdir uni ibodat ma'nosida qiladigan bo'lsa, uni bid'atlikda shubha yo'q. Kimdir uni baraka degan ma'noda qiladigan bo'lsa, kerak bo'lsa balo qazolardan asraydi degan ma'noda qiladigan bo'lsa, uni shirikligida ham shubha yo'q. Masalan, kimlardir mashinalarga tasbih osib olganda shu balo qazolardan asraydi deb osib olsa, yoki tasbih sanab yurganda baraka bo'ladi, shu tasbih bilan sanasa deb sanasa. Birinchisi shirk, ikkinchisi bid'at bu ishlardan. Lekin bir inson gohida shunchaki adashib ketmasligi uchun tasbih bilan sanaydi. Bunda bu ishni ibodat maqsadida qilmaydi. Mana bu ishni bid'at deyolmaymiz, chunki bid'at ibodat maqsadida qilinadi. Lekin bu ish tarix qilgani avlo bo'lgan ish deyiladi. Shayx al-Islom ibn Taymiyya rahimahulloh fatvo kitobida zikr qilganlar. Ba'zi odamlar borki, joy namozni ko'tarib olib yelkasiga tasbihlarini odamlarga ko'z-ko'z qilib yuradi degan. Shuni go'yoki din va namozxonlik alomati qiladi. Aslida ma'lumki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalari ularning shiori bunaqa emasdi degan. Ular ham tasbih aytardi, barmoqlarida aytishardi degan. Keyin aytganlarki, Imom Taymiyya rahimahulloh, bu ishni qiladigan insonlar odatda riyodan ham salomat qolmaydi. Ko'pchilik riyo ham qilib qo'yadi. Ya'ni tasbih ko'tarib, qo'lida ko'tarib yurganda odamlarga go'yoki o'zini zikr qiluvchi inson ko'rsatib qo'yishi mumkin. Mana shu jihatlardan ham riyodan yiroq bo'lishlik uchun, ham Rasululloh qilmaganligi uchun, ham bu barmoqlar insonga qiyomatda guvohlik berishi uchun inson bu tasbih bilan sanamagani avlo bo'ladi. Qo'li bilan sanashligi kerak. Endi bunda ba'zilar aytadiki, qo'l bilan sanasam adashib ketaman deydi. Haligi zikrlarni 100 martadan aytiladigan zikrlarni qilmoqchi bo'lsa, qo'l bilan sanaganda aniqlolmasdan adashib ketaman deydi. Mana shu uchun tasbih ishlatsam yaxshi emasmi deb o'ylaydi. Aslida bir narsani tushunish kerak. Shariatda zikrlar qaytlab qo'yilganligining hikmatlaridan ba'zisini hozir zikr qilamiz. Nima uchun? Ya'ni shariatda zikrlar qaytlab qo'yiladi. Masalan, 100 ta ayt, 70 ta ayt, 3 ta ayt, 7 ta ayt degan gaplar, 10 ta ayt. Nima uchun shu zikrlar sanoq bilan qaytlab qo'yilgan? Chunki inson agar shu sanoq bo'lsa,
shu sanoqqa yetkazish uchun bor himmatini jamlab zikr qiladi. Shunchaki tili aylanmaydi, butun e'tiborini jamlab zikr qiladi. Bir marta bo'ldi, ikki marta, uch marta, to'rt marta, besh marta deb haligi xayolida zikrga qo'shib, zikrni e'tibor qilib zikr qila boshlaydi. Ana shu ma'noni, ehtimomini insonni tortishdi. Insonni himmatini qaratishdi. Bir uslubi bo'lishi uchun shariatda zikrlar adatga qaytlangan. Endi buni botil qilib, inson kelib tasbihni qilsa, o'sha ma'noni yo'qqa chiqarib qo'ygan bo'ladi. Keyin tasbihni qilganda o'sha insonda himmat ketadi, tasbihga suyanish bo'lib qolib, inson xayoli boshqa joyda zikr qilaveradi. Tasbih haliga bir aylanib kelganda go'yoki yana 100 ta bo'pti ekan deb, shu bilan tasbihni ado qilgan bo'lib qoladi. Agar qo'lida sanasa, adashmasligi uchun tamomiy e'tibor bilan, himmat bilan sanay boshlaydi. Agar qo'lida sanashga imkon bo'lmasa, xayolida sanab ketaversin. Bu zikrlar adatga qaytlanganligida o'sha adatga yetkazish vojib emas. Undan ko'payib ketsa ham, kamayib ketsa ham insonga bir ibodat bo'lib qolaveradi inshaalloh. Shuning uchun avlosi bu zikrlarda tasbih ishlatilmasligi kerak. Alloh alam. سوف نحيا هنا سوف يحل النغم